Tizza bo'g'imidagi tog'ay qavatni yemirilishiga sabablar. Mana hoji onamiz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Qumari qishlog'ida tug'ilganman. Mana shu birinchi ishni Qumarida boshlaganman. Bilasizmi, mana birinchi ishni Qumarida boshlaganman. O'sha Qumarida boshlaganimdan maqsad bitamda o'zimizni Qumaridan bitamdasini videoga olib chiqarmabmiz. Mana siz yoshlar bo'ldingiz mana. Qorindog'im ayollari. Necha yil bo'ldi mana davolanishni boshlaganingizga? Birinchi yil necha yil bo'ldi? Birinchi sizda davolanganman-da. 8 yil bo'ldi. 8 yil bo'ldi. 8 yilda orasida yana keldingiz bir marta yoki kelmadingizmi? Mashhurlik keldim. Yaxshi yurdim ungacha mana endi. 8 yil kelmadingiz. Unda esingizda bo'lsa, narigi shifoxonada davolangansiz, boshqa klinikada davolangan. Hoji onamizda tizza bo'g'imidagi osteoartroz kasalligi ikkinchi bosqich qo'yganmiz, ikkinchi bosqich qo'yilgan. Endi veslari zo'r mana. Etlikini ayol. Qorindog'im yaxshi boqqanda sizni. O'shancha yo'g'onsiz. Endi qarab turing mana. Shu narsani inobatga olishimiz kerakki, tizza bo'g'imidagi tog'ay qavatni yemirilishiga sabablar. Birinchisi yoshimiz ekan, ikkinchisi vesimiz ekan, uchinchisi tizza bo'g'imidan olgan travmamiz ekan, to'rtinchisi kasbiy faoliyatimiz ekan, beshinchisi og'ir mehnat ekan, oltinchisi genetik moyillik. Bir xillarda genetik moyillik ham bo'lishi mumkin ekan. Yettinchisi har xil revmatologik tomonlama kasalliklar bo'ladi. Revmatologik tomonlama, revmatoidning poliartrit, revmatoidning artritlarida ham bu tog'ay to'qimasi tez yemirilib ketib qolar ekan. O'shani inobatga olgan holatda hozir bilib oldik. Ya'ni siz ham o'sha vesingizni ta'sirini hisobiga bu kuchayapti ekanda. Shu soha bo'yicha og'riyotgan bemorlarga mana mahalladoshim sifatida nima maslahat berasiz mana? Hojona? Endi ancha foyda ko'rdim-da mana endi kelib endi yuribdim. Gapiring endi, men mahalladoshingiz, Dostonbekman, taniyapsizmi shekilli meni? Davolanganman, mana keldim, yana davolandim, ancha yengil bo'ldi oyoqlarim. Ishlar o'tlaringiz foyda bo'ldi. Oyog'im qizyapti, muzlardi. Qizyapti. Oldin muzlardi. Hozir qizyapti. Juda ham yaxshi. Kelganingizda qana xastada keldingiz? Xastada keldim ana xasta. Xastani chekka yo'q qo'ydingizmi shekilli? Turibdi xastam, tiyanganim yo'q. Tiyanganingiz yo'qmi? Qani turingchi, yurishlaringizni ko'raychi. Yurishlaringizni ko'ray. Mana veslari necha kilo? 110 kilo. Shig'im qaytdancha. Sizda ish qaytdimi? Yurishlaringiz necha kilo? 110 kilomi, 120 mi? 120 da. 120 kiloli ayol yuring. Mana yurishingizni ko'raychi. G'irsillarim bilan tuzing mana. Endi men tomonga keling. O'zi yaxshi mana. Men tomonga keling mana. Harakatlaringiz zo'r mana. Yaxshi. O'tiring mana. Tuzing endi. Aqalga kelgan og'riqlar qila qoldi-da endi. Yengilab qoldingiz, ilohim, sog' bo'ling. Mana bizni mahalladoshlar juda kam gapiradi, bilasizmi? Qumariliklar biz tomoncha kamroq gapiradi. Xo'p, endi mana Qumarida ishlab ketgan bo'lsam, topolmayotgan mahalladoshlarimiz bo'lsa, mana Qumaridan topolmayotgan mahalladoshlarimiz bo'lsa, o'sha soat ertadan 8 dan boshlab 6-7 gacha Ismoil aka klinikasida, kechpay 8 dan kelgan Zarkin shifoxonasidan topishlari mumkin mana. To'g'rimi, hojona? Men shu sohada qo'lingizni bering menga. Men shu sohada ishlayotganimdan xursandmisiz? Voy, xursandman, rahmat. Mana ancha shifo topdim. Rahmat. Sog' bo'ling. Mahalladoshni gapirishni bilmaydi. Voy, o'zi. Hali, anaqani dangal gapirmaysizmi? Xorindog'im qana gapiradi. Yo'q, endi unda bizga gap bermagan-da. O'sha mahalladoshlar o'shancha mahalladoshlar kamdan olyapman-da. Boring boshqasiga deyman o'shancha. Yo'q, yaxshi. Mayli, sog' bo'ling, tinch bo'ling, ilohim, salomat bo'ling.